Assalomu alaykum, Yoqubjon aka. Va alaykum assalom, keling. Keling, yaxshimisiz? Salom alaykum. Yaxshimi aka? Olyapsizmi, charchamang. Rahmat. Keling. Shu bir yil oldin siz doringizdan ichuvdik. Shu prostataga. Xo'p, O'g'il olib borib beruvdi. xo'p, Shuni bir sinov tarzida ichib ko'rdim. Juda yaxshi ta'sir qildi. Allohga shukr. Ancha o'zgarishlar bor. Xo'p. Hani yana bir kelamiz deb havas qilib qo'ydik. Hani endi Allohga shukr, biza imkoniyat qilib, mana yana orzulab keldik. Lekin nihoyatda dorilaringiz yaxshi ta'sir qildi. Siz qaydan keldingiz? Men Farg'ona viloyati Quva tumanidan kelganman. Ismingiz kim? Familiyangiz? To'lanov Muhammad Yusuf bo'laman. Ha, To'lanov Muhammad Yusuf. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Xo'p, hozirgi holatda o'sha dorini ichganingizdan keyin o'zgarib, yaxshi natijalar Ha, chiqdi. yaxshi, Ziyon ha. qilmadimi hech qanaqa? Yo'q, hech qanaqa ziyon bo'lmadi. Shuning Hech qanaqa ziyon bo'lmadi. Lekin boshqa kompaniyalardan ichganimiz ziyon bo'ldi. Давления larim ko'tarilib, yuraklar o'ynab, ancha qiynaldim. Lekin siznikida juda yaxshi. Haqiqiy tabiiy dorilaringiz nihoyat yaxshi ekan. Siz xursand bo'lib keldingiz shuni Albatta, istab. albatta. Bo'lsa kelarmidim. Ha, endi avvalo Xudo shifoni Alloh beradi, biz sababchi. Siz mana izlab niyat bilan keldingiz. Albatta, niyat bilan keldim aka. Shifo topganligingiz uchun. Albatta, albatta, Allohga shukr. Yana shu qo'yganni ham davolanib boray deb nimalarni qilib keldim-da. Sog' bo'ling, yaxshi. Xudo xohlasa. Alloh taolo shifo ato qilsin sizga. Allohga shukr. Qo'limizdan kelgancha biz ham mana yordamimizni beryapmiz, mana dorimiz yaxshiligi uchun istab keldingiz. Albatta, albatta. Rahmat sizga. Shunchalik mehnat qilibsiz. Xalqimizga shuncha mehnat qilibsiz, rahmat sizga. Ishonsa bo'lar ekanmi doriga? Albatta, albatta, rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Bemalol marhamat qiling. Xohlagan paytingizda keling, Rahmat. Eshigimiz ochiq. Tan joningiz sog' bo'lsin sizga ham. Duo qiling. Qo'llaringizga bosh bo'ling. Alloh nimaki yaxshi niyatlar bo'lsa, Allohim bersin. Bir-biriga ishlaringizga rivoj ko'rib bersin. Xalqimizga xizmat qilib charchamang. Sog' salomat. Sizga ham sog' bo'ling. Alloh shifo ato qilsin.